Hurmatli kanalımız obunachilari, bugun men sizning e'tiboringizga 2023-yil burch belgilari uchun tayyorlagan taqdir sovg'alari haqida aytib o'taman. Yangi yilni kutish har doim umid davri va hayotingizni yaxshi tomonga o'zgartirish imkoniyatidir. Bu qiyin masalada burchlarning ba'zi belgilariga hamroq bo'ladi. Burch turkumidagi faqat 5ta baxtli odam uzoq vaqtdan beri orzu qilgan yoqimli hayotiy o'zgarishlarni kutmoqda. 2023-yilda qanday burch belgilari hayotdagi o'zgarishlarni kutmoqda? Qo'y burji. Qo'y burji uzoq vaqtdan beri ularning hayoti turg'unlikda ekanligini his qiladi. Bu siz uzoq vaqtdan oldin o'sib chiqqan bola kostyumiga o'xshaydi. Lekin siz hali ham uni kiyishingiz kerak. Xo'sh, qo'y burji o'z maqsadiga erishadi. 2023-yilda ular shaxsiyatini yangi bosqichga olib chiqadigan tub o'zgarishlarni kutmoqdalar. Qo'y burji turmush darajasini sifat jihatdan o'zgartirishi, daromadlarni oshirishi va ehtimol uy joyini o'zgartirishi mumkin. Ushbu olov belgisi hayotidagi barcha o'zgarishlar yaxshi tomonga bo'ladi. Shuning uchun quyon yiliga rahmat aytishga arziydi. Qisqichbaqa burji. 2023-yil yil homiysi mehnatkash qisqichbaqa burjilarni chetlab o'tmadi. Kelgusi yil ular omadli bo'ladi va qisqichbaqa burjilari moliyaviy ahvolini sezilarli darajada yaxshilashlari mumkin. Ularning mehnatlari taqdirlanadi va hatto katta hisob-kitoblardan ham. Qisqichbaqa burji karyerasi to'xtamaydi. Ular katta mas'uliyatga, ish safarlariga va yangi tanishlarga tayyor bo'lishlari kerak. Tarozi burjilari. Tarozilarni shaxsiy hayotida hayotiy o'zgarishlar kutmoqda. Bu burch belgisining yolg'iz vakillari o'z turmush o'rtog'ini topish uchun omadli bo'ladi. O'zaro munosabatlarda bo'lganlar uchun bu jur'at qilish va uni rasmiylashtirish uchun ajoyib imkoniyatdir. Tog' echkilari. Tog' echkilari yulduzlari shaxsiy hayotidagi o'zgarishlarni ham efirga uzatadilar. Ular uchun bu endi baxt keltirmaydigan munosabatlarni uzish imkoniyatidir. Tog' echkilari bu vaqtni shaxsiy hayotini rivojlantirish va ichki uyg'unlikni qidirish uchun foydalanadilar. Ammo ular uzoq vaqt yolg'iz qolishmaydi. Taqdir ularga yana bir sovg'a. Ular butun umr kutgan odamni beradi. Baliq burjlari. Baliqlarni uzoq vaqtdan beri qiynaydigan barcha oilaviy muammolar fonga o'tadi. Mojarolar o'z-o'zidan hal qilinadi va munosabatlarda xotirjamlik paydo bo'ladi. 2023-yil baliqlar yangi do'stlar va ishonchli biznes sheriklarga ega bo'ladi. Ammo munajjimlar ogohlantiradilar. Har bir tranzaksiya yaxshi o'ylangan bo'lishi kerak. O'zgarishlar har doim yaxshi tomonga. Demak, hayot bir joyda turmaydi va aylanada yurmaydi. Burjlarning 5ta belgisi uchun bu quyon yilining foydasidan foydalanib oldinga sakrash uchun ajoyib imkoniyatdir. Imkoniyatingizni qo'ldan boy bermang. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.